Ustozni otadek qadrlar o'zbek. Otadek ko'rsatar unga ehtirom. Bola ustozidan o'rnak oladi. Ustozdan hech qachon chiqmagan yomon. Bog'cha opani-chi? Bog'cha opani bir o'ylab ko'ring. Onaga qiyoslash mumkinmi uni? Axir bolalarning onadan ko'proq bog'cha opa bilan o'tadi kuni. Og'zida so'rg'ichu pamperslar bilan bag'rimizga yig'lab keladi go'dak. 3 yoshga to'lar to'lmasdan turib bog'chaga keladi bu jajji murg'ak. Shunda o'ylantirar meni bir savol: bolaga onadek bo'loldikmikin? Qadam tashlash payti og'ir mahali. Meni ko'tar deydi, ol deydi qo'lga. Bog'cha opasiga qo'lchasin berib, bir-bir qadam tashlab yuradi yo'lda. Yana o'ylantirar meni shu savol: bolaga onadek bo'loldikmikin? Qoshiq ushlashni ham bilmas qo'lchalar, og'izga yetmasdan to'kilar ovqat. Har bitta bolani to'ydirmoq uchun ayting, ayting, qancha kerak sabr u toqat? Qayta-qayta berilar savol: bolaga onadek bo'loldikmikin? Ishtonin ho'llab qo'ygan bolaga jirkanmay qaraydi bog'cha opalar. Ishoning, ko'rganman bunday holatga burnini jiyirar ba'zi bir onalar. Vujudim o'rtanib qiynaydi savol: bolaga onadek bo'loldikmikin? Uyidan keladi ba'zi bolalar, yuzida ko'karib qolgan beshpanja. Bolangiz achomlab bog'cha opaning ko'zidan to'kilgan ko'z yoshlar qancha. Qalbim qiynaladi, ammo shu savol: bolaga onadek bo'loldikmikin? Qo'lga qalam berib bog'cha opalar olam ranglarini asta o'rgatar. Ota-onasiga, o'z vataniga qalbida tuganmas mehr uyg'otar. Qalbim to'la faxr, ammo shu savol: bolaga onadek bo'loldikmikin? Siz bilmaysiz, tongdan shomgacha bu bog'chada nelar bo'ladi. Bolangizning bolaligini sizlar emas, bog'cha opa ko'proq ko'radi. G'ururlanib ketaman, faqat shu savol: bolaga onadek bo'loldikmikin? Ayrimlar sog' bo'lsin, bog'cha opaga hatto rahmat aytish malol keladi. Lekin men bilaman, aniq bilaman, mehnatimiz ajrini bandasi emas, barchasini.